Assalomu alaykum muhtaram muxlis. Sizga Turfa olam kelajak kompaniyasi Ros universitet kompaniyasini taklif qiladi. Rossiya va mustaqil davlatlar hamdo'stligi davlatlarining eng nufuzli top 1000 talik davlat universitetlarida o'qish niyatida bo'lgan yoshlarimizga Ros universitet kompaniyasi o'zining oliy darajadagi xizmatlarini taklif qiladi. Ros universitet orqali siz kafolatli, ha, noto'g'ri eshitmadingiz, kafolatli talaba bo'lish imkoniga egasiz. Assalomu alaykum qadrdon muxlis. Siz bilan o'sha siz bilgan va siz kutgan turfa olam. Ushbu sondagi roligimiz orqali haligacha ko'pchilik noma'lum deb bilgan va qator tortishuvlarga sabab bo'lib kelayotgan Jaloliddin Manguberdining qabri haqidagi kerakli ma'lumotlarni taqdim qilamiz. Marhamat, tomosha qiling. Mavzu boshlanmasdan oldin ayrim roliklar ostida muntazam, ha, noto'g'ri eshitmadingiz, muntazam qora satrlar yozadigan kishilarga yana bir bor eslatma. Ushbu rolikda aytiladigan ma'lumotlar tarix fanlari doktori, professor, Rossiya dialektik sistemali tadqiqotlar akademiyasining haqiqiy a'zosi akademik Ozod Masharipovning 2003 yilda chop qilingan Ajdodlar fojiyasi kitobidan olingan. Kitob O'zbekistonda chop qilingan. Unga taqrizni tarix fanlari doktori, professor Qamariddin Usmonov, tarix fanlari doktori, professor Xudoykul To'rayev kabi yetuk olimlar yozgan. Rolik davomida muallif undagi ma'lumotlarni qayerdan, qaysi asardan olganini ham aniq aytib o'tamiz. Endi mavzuni boshladik. Agar eslamagan bo'lsangiz, eslatib o'tamiz. Sulton Jaloliddin haqidagi oldingi rolikda uning Mayofarikin shahri yaqinidagi Ayindor qishlog'ida xorazmliklardan qasos olish niyatida yurgan qurt tomonidan o'ldirilganini aytgandik. Mayofarikin hozirgi Turkiyaning Diyarbakir provinsiyasi tarkibiga kiruvchi Silvan shahri o'rniga to'g'ri keladi. Ushbu shahar 13. asrda yashab o'tgan tarixchi Yoqut al-Hamaviy qayd qilishiga ko'ra, azaldan qurtlar ko'p sonda istiqomat qiladigan shahar bo'lib, Mayofarikin so'zi qadimgi suriyaliklar tilidan tarjima qilinganda chegara suvlari, ajratilgan suv ma'nolarini beradi. Xullas, Sulton Jaloliddin o'ldirilgandan ancha vaqt o'tib, uning qimmatbaho kiyimlarini o'ziniki qilib olgan kurt sultonning otida uning kiyimlarini kiyib Amid shahriga kirib keladi. Bozorda uni sultonning jangchilaridan biri ko'rib qolib, Sulton Jaloliddinning kiyimlarini va otini taniydi. Keyin esa tabiiyki, bu haqida shahar hukmdori Al-Malik Al-Muzaffarga zudlik bilan xabar beradi. Qurt shu zahotiyoq qo'lga olinadi va so'roq qilinadi. So'ng u bo'lib o'tgan barcha voqeani ipidan ignasigacha so'zlab beradi. An-Nasaviyning qaydlariga ko'ra, Al-Malik Al-Muzaffarning farmoniga ko'ra, Jaloliddin o'ldirilgan Ayindor qishlog'idagi barcha erkaklar shu kechaning o'zida ommaviy tarzda qatl qilinadi. Uylar esa yoqib yuboriladi. Qishloqda sultonning kiyimlari va qurollari topiladi. Ularni sultonga tegishli ekanini uning amirlari tasdiqlaydi. Sultonning jasadi Mayofarikin shahriga olib kelinadi. Shahar hukmdori Al-Malik Al-Muzaffar buzila boshlagan jasad haqiqatdan sultonning jasadi ekanligini aniqlash uchun uni Sulton Jaloliddinning tog'asi O'turxonga ko'rsatadi. Shu yerda An-Nasaviy Sulton Manguberdiga aloqador juda kerakli bir ma'lumot qayd qilgan. Sulton Jaloliddin boshida hamisha kokil qo'yib yurgan va sultonni tog'asi O'turxon uni aynan mana shu kokilidan tanigan. Xorazmshoh Jaloliddin Manguberdini tunda Mayofarikin yaqinida dafn qiladilar. Endi shu joyni eslab qolib yozib qo'ying. Nasaviy shunday yozadi: Sulton Jaloliddin qabrini dushmanlar xo'rlamasliklari uchun uni yer bilan barobar qilib tekislab qo'ydilar. Bundan kelib chiqadiki, Manguberdining qabri aniqrog'i u dafn qilingan yer o'sha paytda ham barchadan sir tutib kelingan. Endi ushbu fikrlarga qarama-qarshi ma'lumotlarni ham shu o'rinda eslatib o'tsak, Ibn al-Ibriyning yozishiga qaraganda, ayrim kishilarda
Jaloliddin Manguberdining o'limi haqidagi xabar tarqalgandan so'ng o'lgan, ya'ni o'ldirilgan sultonning o'zi emas, balki Salohdori degan fikr ham paydo bo'lgan. O'sha ma'shum kunda u o'z sultonlik kiyimlarini kiymagan va qurollarini taqmagan holda viloyatlar bo'ylab kezish uchun sofi kiyimida chiqib ketgan degan fikrlar ham yo'q emas. Bu borada yana bir qiziq voqeani arab tarixchisi Rashiduddinda ham uchratish mumkin. U 1254-yil bir guruh savdogarlar Jayhun daryosidan kechib o'tayotgan paytda chegaradagi qo'riqchilar savdogarlar bilan kelayotgan bir juldur kiyimli noma'lum kishini tutib oldilar. Kimligini so'rashganda u Xorazm shoh sulton Jaloliddinman deydi. So'roq paytida esa har qancha qiynoqlarga qaramasdan u o'z so'zidan qaytmaydi va qiynoqlarga dosh bera olmay, jon taslim qiladi. Rashiduddinning gaplariga Ibn al-Ibri shunday izoh beradi. U Xorazm shoh Jaloliddin emasdi aslo. Unga ishonish mumkin emas. U so'zsiz shunchaki aqldan ozgan bir telba edi. Bundan ma'lum bo'ladiki, nasabiy qayd qilgan sulton Jaloliddinning o'limi va dafn qilinishi bilan bog'liq ma'lumotlar eng ishonchlisidir. Sulton Jaloliddinning halokat haqidagi xabarni jazira hukmdori Al-Malik Al-Ashrafga yetkazib, uni dushmanining o'limi bilan qutlashganda u taajjublanib: "Sizlar uning o'limi bilan meni tabriklayapsizlarmi? Yaqin orada buning achchiq mevasini tatib ko'rasizlar. Alloh haqqi ont ichib aytamanki, uning halokati g'ayridin mo'g'ullarning islom mamlakatlariga hujumi demakdir. Endi biz Ya'juj Ma'jujlar o'rtasida turgan o'tib bo'lmas ulkan tog' kabi qalqon Jaloliddindan ayrildik" degan ekan. Mavzuga xotima o'rnida shuni aytgan bo'lardikki, qadr qimmatimiz, tariximiz qayta tiklanayotgan bugungi kunda vatanimiz mustaqilligi uchun qahramonlarcha kurashgan va halok bo'lgan sulton Jaloliddinning qabrini izlab topib, jasadi qoldiqlarini hech bo'lmasa xokini Xorazmga olib kelib qayta dafn qilinsa, juda savob va ulug' ish bo'lur edi. Turfa olamda qoling, siz kutgan va so'ragan ma'lumotlar hal oldim.